Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari. Bugun Pop tumani mol bozoridagi mol va qo'ylarni narxlari bilan tanishamiz. Bizga obuna bo'ling va layk bosishni unutmang. Nechi pul so'rayaptilar? Narigilasi qanchadan aka? Qolganlari 5,5. Kam bormi? Telefoningizni ayting aka. 94 902 902 74 76 74 76. Nechi pul deyapsiz aka? Qaysini aytavering ha bir rivojdan. Mana 17. Bunisichi? 17,5 ga bermadingiz. Narigisinichi? Nechi pul deyapsiz buni? 20 kam. Nari ikkita ham sizdanmi? Ular nechi puldan? 20 kami bor ekan. To'rttalasi 20 dan kami bor. Bo'g'ozi hammasi? Telefon raqamingizni ayting. 94 159 97 72. Bo'g'oz so'raganlarga. Hojatda sizdanmi? Qo'chqorlar? Nechi pul deyapsiz bular? Nechi pul deyapsiz bular? 9,5 deyapmiz, 8,5. 9,5 danmi? 8,5 ga kelyapti. 8,5 so'rashyapti. Telefon nomeringiz nechi? Telefon nomeringiz? 88 88lik, 572 572 51 50. 51 50. Qancha bo'lsa berib yuborasiz? Qancha bo'lsa berib yuborasiz? 9da bu 9. 9da. O'najilar hammasi? Qaysi biri qancha aka? Buni 8,5 dan qilyapti. Ikkidan 8,5. Narigisi 9 qildi. Bunisi 9. Qorani 10 million. Buni sotildi. Bunisi qancha sotildi? 11 million 800. 11 million 800. Ana ular qancha qilsa berasiz aka? Qancha ayting-da, 200-300 dan qo'shsa beraveramiz. Aytilgan narxga 200-300 qo'yishsa berishadi. Telefon raqamingizni ayting. 94 94 764 94 764 60 62. 60 62. Ey, bor yana xudo xohlasa telefon qilsa. Ey, serop ekan. Aka, qo'yamiz degan xulosa rasmiy ayting, aka. Xulosa qo'yamiz. Qo'yamiz. Hammasi suv so'rab hozir narsamizni g'alaba hammasi yo'q qo'yiladi. Hojiga qaysi biri qancha ekan? 5,5 dan 5 dan kam bor. Qaysi birlari 5,5, qaysi biri 5? 5,5 5. Bu tomondagilar 5 lar. Bundoq 5 dan kam bor, 5,5 kam bor. Telefon raqamingiz? 94 159 94 159 26 26. 26 26. Sotildimi? O'rtadagi sorzirroq. Qaytdimi? O'rtadagisini yana past Qanchadan qaytdi hoji aka? 76 ga. 76 dan. Uchalasi. 100 74 ga. Qancha bo'lsa berasiz? Ha? Qancha bo'lsa berasiz? Beramiz endi 7,5. Mashinasini emas. Telefon raqamingizni ayting, qo'yib yuboramiz. 94. 94lik. 276 46 29. 200 276 46 46 29. Yemasa ichmasa, ha, shu yerda mani har doim telefon nomeri adresgacha beraman. Tegi bor yana. Ama yeb ichyapsiz zo'r mana. Ertalab yana bag'rini ko'rib oling. Ertalab ko'rib oling, oyoq qo'yoqlarini, ko'zlarini, hamma yo'g'ini ko'rib oling. Uzoqda bas. Shu yerda Bir qadam jo'y, yemasa ichmasa biroz telefon qilsangiz olib beraman. olib beravering bexijolat. Birinchi endi 76 qilyapti. 7 million 600 bunisi bunisini 7 ga berasiz. 7 million 600 ming ikkalasi. Qaysi biri qo'nachi, qaysi novvasini? Uchovi ham unashi. Uchovi ham unashi. Ketdik. Dedi. Tegi bor yana. Nechta ina bolalar aka? Hammasi bolasi bormi? Qaysi biri qanchadan ekan, Shoh aka bular? Va uchalasi 10 dan kam bormi uchala? Yo'q, bitta 10 kam bor. Qolgani 8 dan kam. Qaysi biri mana umi? Qolganichi? Bular 8 dan kam bor. Bolalari ham katta ekan. Mana bu uzun ekan mana bu. Uzun ekan mana bu rosa. Ular mana bolalarini qarang. Silliq silliq. Telefon raqamimiz aka. 93 93lik 705 705 46 16. 46 16. Yana bormi? Ana u bolalar. Bular 7 dan. Bo'g'oz qo'ylar soni 5 ta. Qo'ymayman, yo'q, qo'ymayman. Hozir qo'yib beraman. Qolgan odam keyin nima qiladi? Sotgandan keyin kim qo'yasiz? Molni Narigilar ham bizniki. Qaysilar? Ular ham sizdanmi? Qancha deyapti Hoji aka buni? Ular 43 dan qildi. Bular 48. Mana ham 5 million 300 qildi. 5 million 300 qildi. Narigilarchi? Qolgani 48. Qolgani 48 dan. 47. Qancha bo'lsa berasiz? Beramiz-da. Kelishamiz. Telefon nomeringizni ayting. 94 94lik 444 444 0084. 0084. Soni 7 ta ekan. Qo'chqorlar mana. Mana bu narx. Hayır, kilo. Qo'ylar bo'g'azmi Hoji aka? Tanlang, tanlang, hammasi bo'g'oz, tanlang. Sizdanmi? Mendan, qarang, qasim yo'q. Narx bo'g'oz hammasi. Hammasini olaman videoga. Oling. Oling. Odamni xursand qilasiz, ancha xursand qilasiz. Qazaqiston. Shunisiga ham shukur degan. Ha, shukur, olyapsiz. Qanchadan deyapsiz Hoji aka? Bo'g'ozlar. 6 bor, 6. 6 kam bormi? 6 kam bor. Telefon raqamingizni ayting. Mana shu yigitma gap, mana shu yigit. Telefon raqamingizni ayting aka. 88lik 97 97lik 374 374 76 76 73. Qattiq qo'ylar. Chinorni qo'ylar. Pop chinor qo'ylar. Chinor MF. Tanlang, tanlang, tanlang. Nechta buni soni общий sizda? 10 ta. Bitta 10 ta qo'y bor. Bo'g'azda hammasi. Yana bormi agar klientlar bo'lsa? Yana bor ekan, chiqaverasizlar. Ena bolalar, qo'chqor, soliq, bo'g'oz hammasi bor. Uchalasiz. Necha pul? Kengroq olib turing, Ha. 6 million 300 dan. 6 million 300 dan 3 ta. 230 dan. 230 dan. 6 million 330 mingdan 3 ta. Qani? Bo'g'azmi hammasi? Bo'g'azmi qo'ylar? Bir oy nari beri. Necha kilo ekan? 430 mi? 430. Qancha bo'pti? Aka, qancha bo'pti? Bu qancha bo'ldi navvas? Qancha bo'ldi? Qanchadan qaytyapti? 25 dan. Qanchadan? Qanchadan qaytdi? 26,5. Qancha bo'lyapti aka? Qanchaga sotdingiz? Sotmadingizmi? Qanchadan qaytdi bu? 15 ga bermadim, 7 oylik. 15 ga. 7 oylik bo'g'asi bilan. 15 ga ketmabdi. O'zim boraman. Ber. Ber 12,5. 12,5 ga. Ha. 12,5. Oy Nazir. Ber Nazirjon. O'n 12,5 ga baraka qilishyapti. Hech kim gap yo'q. Barakami? Shu ahli o'sha 12,5 beryapti. Sizni aytgan narxini qo'yadi, o'zi bilyapti. Ber. Ber Nazirjon. Amakingiz gapiga kirasizmi? Shu odamni gapiga kirmasangiz 1 2 bo'lmaydi. Shu odam bor. Ber Nazirjon. Qo'y mayli. Ha, Gap beradi. Ber. Tuzamisiz? Bor baraka. Mana shu odamni gapi Ber o'g'lim. Oğlum ber yomon bo'lma. Insonni gapini olish kerak. Insonni gapini olmagan odam 1 2 bo'lmaydi. Biz ham qo'rqamiz bu shu katta odam ber 100 ming desa beramiz. To'g'ri gapda. Kimga? Barakami? Mayli. Ha, bo'pti aka, hozir boraman, qo'yaverasiz. 12,5 millionga berishmadi. Qancha bo'pti? 50 mingdan 5 million. 50 mingdan 5 million. Sotildimi? Qanchadan qaytdi hoji aka? Ina bolalar qanchadan qaytdi? 4,5. Sotdingizmi aka? Qanchaga bo'ldi? Bo'g'azmi? 38 mi? 31,8. Qaytdimi hoji aka? Qanchadan? Bir tushib qolmaydi. Bijir bijir qo'yib. Yo'q, Qarang. Qayerga ketasiz? Voy, hammaga mumkin hokimdan bo'lsa. Qanchadan qaytdi hoji aka? 5,5dan qaytdi. 13,5dan qaytdi. 10 kilo. Qaytdi. Hoji aka qanchadan qaytdi u? 18. Qanchaga ketdi aka? 76 ga. Novvasmi ikkalasi ham? Qanchadan deysiz? 25 million 400. Ikkalasi 25 million 400 ga. Novvas. Mol oyog'i yo'q. 13,600 ga sotildi. Novvas ekan u? Pop chorva. Pop chorva. Hech pul bo'ldi hoji aka bu? Qancha ekan aka? 3,5 million. Ha. Telefon raqami. 3,5 bermadi. 99 99 324 324 12 92. 12 92. 4 million bo'lsa berib yuborishar ekan. 16 million bo'ldi ikkalasimi? 8 dan ekanda.